Olimlarning hisob kitobiga ko'ra, inson bir sutkada o'rtacha 1,5 kilogram oziq-ovqat, 2,5 litr suv iste'mol qilar ekan. Odam o'pkasi esa bir sutkada 13 kubometr havoni yutib chiqaradi. Bu butun bir boshli temir yo'l sisternasi hajmiga teng. Odam ovqat yemasdan bir oycha, suvsiz 3 kun yashashi mumkin. Biroq havosiz 2-3 daqiqadan ortiq yashay olmaydi. Aynan shuning uchun ham odamzod o'z turmushida biron bir narsaga muhtojlik sezsa, havodek zarurligini ta'kidlaydi. Taniqli publitsist Alinazar Egamnazarov Sharq yulduzi jurnalining 1991 yil 8 sonida e'lon qilingan Havoga o'rlayotgan zahar nomli maqolasini xuddi shunday so'zlar bilan boshlagan. Dar haqiqat, toza havo masalasi har doim, hamma zamonlarda insoniyat uchun ustuvor ahamiyat kasb etib kelgan. O'z davrining yetuk olimlari, fidoyi adiblari, quyunchak jurnalistlari mazkur masalada keng jamoatchilikning fikrini uyg'otishga astoydil harakat qilib kelishgan. Ana shunday ijodkorlardan biri, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, mehnat shuhrati ordeni sovrindori Alinazar Egamnazarovdir. Ibrat ko'rsatuvining bugungi sonida Alinazar Egamnazarov faoliyatining e'tiborga molik jihatlari xususida so'z yuritishni rejalashtirganmiz. Ustoz jurnalist 1941 yili Toshkent viloyati Zangiota tumanidagi Xonobod qishlog'ida tug'ilgan. Toshkent davlat universitetining o'zbek filologiyasi fakulteti jurnalistika bo'limida o'qigan. Mehnat faoliyatini 1964 yilda Sirdaryo haqiqati gazetasida boshlagan. Keyin esa Toshkent oqshomi gazetasi va Sharq yulduzi jurnalida, shuningdek O'zbekiston milliy ensiklopediyasi davlat ilmiy nashriyoti hamda O'zbekiston teleradio kompaniyasi xorijiy mamlakatlarga radio eshittirishlar boshqarmasida mehnat qilgan. Akademik Tarleni bir gapi bor. Odam hayotda yanishadi, xato qiladi, lekin ikki narsada yanishmaslik kerak deydi. Birinchidan odam o'ziga juft tanlashda, ikkinchidan kasb tanlashda. Men shu ikkita masalada ham yanishmaganman deb o'ylayman. Shuning uchun o'zimni baxtli hisoblayman. Men jurnalistlik kasbini tanlashimga sabab shuki, 50-chi yillarda men o'smir bola edim. Marhum G'ulom Nazar akam sobiq Qorasuv rayonida targ'ibot tashviqot bo'limini mudiri bo'lib ishlardilar. Bu paytda Stalin shaxsiga sig'inish, oqibatlarga qarshi kurash, shu masalada partiya chiqargan qarorni amalga oshirish ishlari davom etayotgandi. Akam rayon partiya komitetining xodimi sifatida bu ishlarda faol ishtirok etardilar. Kechqurun uyga kelganda sandal chetida o'tirib otamga bo'lgan voqealarni gapirardilar. Otam bu gaplarni jon qulog'imdan eshitardi. Sababi otam ham qamalganlar, repressiya bo'lganlar 38 yilda. Otam o'sha qamoqda ko'rgan voqealarni, begunoh qamalib yotgan, hech bir aybi bo'lmagan, lekin azob chekayotgan insonlarni eslab afsuslanardilar. Otam bir mo'jiza bilan, tasodif bilan 5 oyda oqlanib chiqqanlar. Shu otamni yozaman degan bir niyat paydo bo'lgan. Otam haqida yozish menga oradan bir 30 yil o'tgandan keyin nasib bo'ldi. Mustaqillik sharofati bilan o'sha olis va yaqin tarixlar haqida emin erkin gapirish imkoniyati yuzaga keldi. Shunda yozganman. 1999 yilda mening Surgun kitobim bosilib chiqdi. Shu kitob otam xotirasiga bag'ishlangan. Shu kitobdagi bir o'chirqda otam haqida ham yozganman. Otamni boshidan kechirganlari hammasini batafsil yozganman. Qahramonimiz O'zbekistonning eng sermahsul publitsistlaridan biri sanaladi. U kishining ustozga ta'zim, ochig'ini aytganda, muqaddas uy 20 milliondan biri, siz bilgan dukcha eshon, surgun,
oqlovdan so'ng singari 10 ga yaqin kitoblari chop etilgan. Mazkur asarlarning barchasida o'z davrining eng dolzarb muammolari tahlil etilgan. Negaki ustoz o'zining salkam 55 yillik ijodiy faoliyati mobaynida odamlarni o'ylantirib kelayotgan eng qaynoq mavzularni qalamga olgan. Yaxshi jurnalist, yozuvchi bo'lish uchun Alloh bergan iste'doddan tashqari o'sha insonning qalbida eng avvalo o'zi tug'ilib o'sgan yurtga, vatanga, xalqiga bir juda katta bir muhabbat bo'lish kerak. Agar insonning qalbida shu muhabbat yarim yorti bo'lsa yoki anglab yetilmagan bo'lsa, men o'ylaymanki, har qancha iste'dodli bo'lmasin, uni yozganlarini el o'quvchilar, kitobxonlar yaxshi qabul qila olmaydi. Men mana hamkasbimiz, ustozimiz, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, taniqli jurnalist, yozuvchi Alinazar Egamnazarov siymosida eng avvalo o'sha Alloh yuqtirgan iste'doddan tashqari o'sha yurtimizga, xalqimizga, xalqimizni tarixiga o'sha qiynalib yashagan odamlarga nisbatan juda bir katta bir ummonday muhabbat borligini har qadamda sezib kelaman. Alinazar aka bilan biz Toshkent oqshomi gazetasida bir 10 yillar birga ishladik. Undan keyin ham yozuvchilar uyushmasi muasisligida chiqadigan nashrlarda u kishi Sharq yulduzida, men mana O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasida ko'p yillar birga ishladik. Ko'p anjumanlarda o'sha hamfikr, maslakdosh, aka-uka, ustoz-shogird bo'lib ko'p jarayonlarga baho berishda fikrimiz ko'pincha bir joydan chiqqan. Men Alinazar akadan o'rgangan narsalarim o'sha avvalo qaysi mavzuga qo'l urmasin, Alinazar aka shoshmaydi. Hech shoshmaydi-da, avvalo shu manbani juda chuqur o'rganib chiqadi. Kitoblar arxivlarda o'tirishdan erinmaydi. Hatto zarur bo'lsa, o'sha bir paytlar biz yurtimizdan olib ketilgan manbalar, nodir manbalarni o'z ko'zi bilan ko'rib o'qish uchun Moskvaga ham borib, o'sha eng mo'tabar kutubxonalarda uzoq vaqt oylab ishlab kelib, ularni hammasini tafakkur chig'irig'idan o'tkazib, keyin maqola yozishga kirishadilar. Publitsist Alinazar Egamnazarov ijodida bir necha yo'nalishlar ustuvorlik qiladi. Shulardan biri tarix bo'lsa, yana biri urush mavzusidir. Sobiq ittifoq hukmronligi yillarida tariximizning juda ko'plab e'tiborli jihatlari panjara ortiga tortilganligi bugun hammamizga yaxshi ma'lum. Ammo 1990-yillarda bunday mavzularda chuqur tahliliy, ayanchli fakt va raqamlarga asoslangan maqolalar xalqimiz uchun jasorat timsoli edi. Alinazar aka qo'l urgan mavzulardan yana biri juda kam tarixchilar murojaat qilgan bo'lishi mumkin ehtimol. Endi tarixchilarni yozgan kitoblarni o'zi hayotni aks ettirishda mana adabiyot, tarix, badiiy publitsistika bular har qaysini janr xususiyatlardan kelib chiqadigan o'ziga xos tomonlari bor. Tarix o'z nomi bilan tarix, badiiy asar o'z nomi bilan badiiy asar. Endi badiiy publitsistikada yozuvchi o'sha jarayondagi odamlarni kayfiyatini, o'y-fikrlarini bir obraz darajasiga ko'tarib bera oladi. Tarixchida bunday imkoniyat yo'q. Shu ma'noda o'sha badiiy publitsistika sof badiiy asar bilan tarixiy asarning o'rtasida turadigan bir oltin halqa degim keladi men. Mana Alinazar akaning Surgun degan ocherklar to'plami bu 20-30 yillarda xalqimizning eng ishbilarmon, tadbirkor, xo'p, ilmli milliy dinimizni yaxshi bilgan odamlarni terib-terib ularni hammasini sen turli bahonalar bilan hamma yoqqa badarg'a qilib yubordi sho'rolar. Chunki bu odamlar tadbirkordan boshqa odam ibrat oladi, ilmlidan ibrat oladi. Bu xalq ongi uyg'onmasin deb ichimizdagi hamma qo'lidan ish keladigan ongli fikrli odamlar surgun qilib yuborildi. Ana shularni izidan Alinazar aka borib manbalarni chuqur o'rganib, shularni har birini ism sharifi bilan boshidan nima o'tgan, qanday bo'lgan,
qanday vaziyatda bulardan qolgan qutganlari o'z yurtiga kelib, mana biz ham o'sha shajarani bir bo'g'inimiz deb deya olgan odamlarni har bir mahallama mahalla, qishloqma qishloq qidirib, shularni hammasini mana tariximizga joylab berdi Alizar akani. Shu Alizar akani surgun turkumidagi o'chirlar kitobi ham o'sha Dukchi Ishon haqidagi kitob mana ham ilmiy qimmati, badiiy qimmati bab barobar turadi. Ustoz jurnalist Alinazar Egamnazarov urush mavzusida salmoqli ijod qilgan adiblardan biri hisoblanadi. U kishi Ikkinchi jahon urushining ayanchli oqibatlari, urush yillarida front orqasida kechgan haqiqiy vaziyat tahliliga bag'ishlangan salmoqli publitsistik chiqishlari bilan bir paytda shu mavzuda qator badiiy asarlar ham yaratishga muvaffaq bo'ldi. Adibning 20 milliondan biri nomli kitobida ana shu mavzudagi ishlari jamlangan. Biz urush davri bolalari edik. O'sha urush fojialarini ko'rganmiz. Urushdan qaytib kelgan odamlarni butun qishloq xalqi ko'chaga chiqib kutib olganlarini bilamiz. Urush qatnashchilarini urush haqida hikoyalarini eshitganmiz. Farzandidan ayrilgan ota-onalarni yig'lagan ota-onalarni, eridan ayrilib yig'lagan, siqtagan bevalarni ko'rganmiz. 50-chi yillardagi kinolarni asosiy qismi ham urush haqida bo'lardi. Shu kinolarni ko'p ko'rganmiz. Mana shu narsalar menda harbiy mavzuga bo'lgan qiziqishni yuzaga keltirgan deb o'ylayman. 20 milliondan biri degan kitobim chiqqan. O'zimni ham qishlog'im Zulfiya Zokirovani yozganman. Bu ayol 5 yigitni o'g'lini frontga jo'natib, bu o'g'illardan birontasi ham qaytib kelmagan. O'g'illarni 4tasi uylangandi. Undan ulardan bitta ikkitadan bola qolgan. Endi Alizar aka ijodidagi yana bir muhim nuqta bu o'sha Ikkinchi jahon urushi davrini yoritadigan ocherklari bir alohida sayqallanib turadi. Bu bitta emas, bir nechta shunday ocherklari bor Alizar akani. O'sha Xonobod qishlog'ida tug'ilib o'sgan Alizar aka Toshkentda shunday yonida o'sha qishloqdagi manzaralarni Alizar akani avvalo o'zini mana akalari, bobolari, otalari shulardan eshitgan ko'p juda ibratli hikoyalar bilan o'sha davrda haqiqatlarini biz ko'z oldimizga xuddi kino lentasidagidek keltirib qo'yadi yozganda. O'sha Ikkinchi jahon urushi yillarida xalqimiz boshiga juda katta azob, uqubatlar tushdi. Uni hali biz Ikkinchi jahon urushi urushda fido bo'lganlar mana bir taraf. Lekin urush ortida turib, undan-da battar azob uqubatlarni yelkasiga olgan onalarimiz, otalarimiz, yangalarimiz mana shularni oldidagi burchimizni hali to'la ado eta olganimiz yo'q deb o'ylayman men Alizar akani mana xususan 5 o'g'ilni onasi degan bir o'cherkini o'qib. Ko'rsatuvimiz avvalida Alinazar Egamnazarovning Havoga o'rlayotgan zahar nomli maqolasidan parcha keltirgandik. Bu bejiz emas albatta. Domlaning ushbu maqolasi Toshkent shahri ekologiyasiga bag'ishlangan bo'lib, unda ayniqsa havoning ifloslanishi bilan bog'liq ko'plab masalalar tilga olingan. Mazkur maqolada shunday mulohazalarni o'qiymiz. Inson tabiatga zarar yetkazishni bugun odat qilgani yo'q. U ov qilishni o'rganib olgan qadim-qadim zamonlardan beri tabiatga zarar yetkazib keladi. Olovni kashf etganidan beri havoni bulg'aydi. Ammo ming yillar avval o'tdan foydalanishning zarari katta emasdi. Inson uchun o'tning tutuni yetkazadigan zarardan issig'i muhimroq edi. Hozir esa vaziyat batamom o'zgargan. Dunyoda millioner shaharlar paydo bo'lishi, ishlab chiqarishda fan texnika yutuqlaridan foydalanish kengayishi natijasida atrof muhitga zarar yetkazish avjiga chiqib ketdi. E'tibor berilsa, qahramonimiz ijodiy faoliyatidagi ustuvor mavzulardan biri ekologiya va atrof muhit masalasi bo'lib kelgan. Xo'sh, bu mavzuga qanday sabab va ehtiyojlar tufayli qo'l urgan? Bu maqolani yozilishiga sabab bo'lgan narsa shu bo'ldiki, men Issiqko'lga borib, shu 89-yilda
Skolga borib dam oldim. Keyin bir oydan keyin iyun oyining oxirida samolyotda Toshkentga qaytdim. Cho'lpon otadan samolyotga o'tirib Toshkentga qaytdim. Toshkentga kelib tushganimda shunday yomon bir hidni his qildimki, bu neft is chang issiqqa qo'shilib burnimga urilib, juda o'zimni yomon his qildim. Shunda Toshkentning havosi aynib ketganini birinchi marta bildim. Shundan keyin shu Toshkentni ekologiyasi haqida yozish kerak ekan degan fikrga keldim. Va ancha shug'ullanib havoga o'rlayotgan zahar degan maqolani yozganman. Shu Toshkent shahrini ob-havo tarmoqlarini, Toshkentni qayeridan suv kirib, qayeridan chiqib ketadi. Qayerida toza suv bor, qayerida ariq ko'milib yotibdi. Nega ko'milgan? Buni kim ko'mgan? Shular bir paytlar oqib, shu bir jannat misol qishloqlar bor edi, jannat misol bog'lar bor edi. Nega biz shularga beparvo bo'lib, mana urbanizatsiya ta'sirida masalan, ariqlar ko'milib qolgan bo'lishi mumkin, lekin insonning o'zini xotirasi nega ko'miladi? Nega insonning o'zini yuragidagi yurtga mehr tuyg'usi nega xiralashib qoldi degan savollarni qo'yadi. Hattoki bir bilaman bir daraxt kesar degan feritoni chiqqan Alizar aka. Mana, oradan chorak asr vaqt o'tdi. Bu davr mobaynida Toshkent shahri ekologiyasi ham ancha-muncha o'zgarganligi shubhasiz. Alinazar akaning bu haqdagi fikrlari bilan qiziqdik. Toshkent shahrining ekologik holatini yaxshilash, obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish bo'yicha juda ko'p ishlar qilindi. Ravon ko'chalar qurildi, ko'priklar qurildi, yer osti o'tish yo'llari qurildi, bog'lar barpo qilindi. Bular hammasi ekologiyani yaxshilashga xizmat qiladi. Mana men bitta misolni keltiraman. O'sha 25 yil avval har shaharda har bir kishiga 4,5 kvadrat metr yashil zona to'g'ri kelardi. O'tgan 25 yil mobaynida Toshkentda yashil zona xalqaro normadagi 50 kvadrat metr o'rniga 69 kvadrat metrga yetkazildi. Toshkentning havosi yaxshilandi. Endi mana transportni olaylik. Ilgari shahrimizda xuddi ovozi traktor ovoziga o'xshagan LAZ avtobuslari yurardi. Bu avtobuslarning hammasi olib tashlanib, 1400 ta Mercedes avtobuslari qo'yildi. Bular bu ham hali ekologiyani yaxshilashga xizmat qildi. Mana Britaniyadagi Economist gazetasi Toshkentni yashash uchun eng qulay bo'lgan dunyodagi 140 ta shaharlardan bittasi deb shu ro'yxatda 58-chi o'rinni egallab Toshkent. Bu juda katta gap. Hayot davom etyapti. Ekologik muammolar butkul uzil-kesil tugatilgani yo'q. Shaharda ekologik muammolar bor. Alinazar aka qancha sermahsul ijodkor bo'lsa, shuncha sershogird ham. U kishidan jurnalistikaning boshlang'ich sabog'ini olgan adib va ijodkorlarning aksariyati bugungi kunda ustozlik darajasiga yetib ulgurgan. Shunday bo'lsa-da, ular Alinazar akaning oldida har doim shogird maqomida turishadi. Biz o'rpayda talab edik. Jurnalist sohasini o'zimizcha tushunardik, ya'ni kitobiy holatda. Ya'ni hayoti jihatdan qanaqa bo'ladi, jurnalist o'zini qanaqa tutish kerak, nimaga harakat qilish kerak, nimaga urinish kerak va nimalarga e'tibor berish kerak. Biz uncha tushunmasdik. Ana o'sha paytda maqolalar yozib kelib, odamni oldiga kelardim. Yoshgina yigit bo'lganmiz. Odam maqolalarni ko'rardi, tag'in o'sha paytda bir yaxshi xususiyati bordi. Odam hech qachon jiddiy tanqid qilmas bizda. Erkalab gapirardi. Ana shuni mana shunday qilsa qandoq bo'lar ekan. Yoki mana qilsa qandoq bo'lar ekan degan bir silliq, bir yumshoq mehr bilan gapirardi. Bunga sen bizda shu sohaga nisbatan qiziqish orta boshlardi. U paytda bu kishi sanoat bo'limini boshqarardi. Alaga sen zavodga bor, fabrika bor, fabrikaga bor, ishchilar hayotini o'rgangan, ularni orzusini o'rgangan, ularni ruhini o'rgangan va shularni jamlab maqola qilgandirdi. Keyin bu odamda bir yaxshi bir xususiyat bor-ku, so'zlarni tizimini juda yaxshi xatlaydi. So'zlarni sinonimlarini juda yaxshi qo'llashni bizga ko'p o'rgatgan. Universitetda dars paytida qanchalik biz saboq olgan bo'lsak, ikkinchi saboqni aynan mana shu odamdan men olganman. Bu odam meni so'z ustida ishlashtirib o'tgan.
bu adam menga detallarni haliga ketma-ket joylashtirishni o'rgatgan. Bu odam nimaga ko'proq e'tibor berish kerak? Mana uni o'rgatgan. Bu odam odamlar bilan qanday gaplashish kerak? Buni o'rgatgan. U kishi doim aytardi, "Sen jahlingni bos, hozir qiziqqonsan. Har narsaga jahl qilaverma, har narsaga hovliqmagan. Odam hamesha bosiq bo'lish kerak." degan gapni shu odam ko'p ta'kidlardi. Va o'shanga amal qilib biz ishlaganmiz. Keyin Anzarakani yana bir ajoyib bir xususiyati bordi-ku, bu tabiat sevardi. Mana shu yozilgan maqollarni o'qib chiqqanda, boshqa o'qib chiqqan paytimizda bu maqollarda albatta zavod, fabrika, ishchilar hayoti yoritilardi, lekin o'shani ichida tabiatga nisbatan, insonlarga nisbatan ba'zi satrlar, shtrixlar bo'lardi. Shuni anglab yetardim. Menga tabiatni sevish o'rgatgan. Jurnalist, ijodkor odam avvalo uyqudan uyg'ongan paytda birinchi bo'lib daraxtga qara. Daraxt senga nimadir deydi. O'sha daraxt nimadir deyishini anglay bilsang, sen jurnalist bo'lsan, men tushunmasdim. Qanaqa bir daraxt tili bo'lishi mumkin? Qanaqa bir daraxtdan nimadir olish mumkin deb hayron bo'lardim. Endi hozir bilyapman-ku, daraxtlar, chechaklar, hatto ariqdagi suv gapni gapira bilar ekan. O'sha so'zni biz anglay bilishimiz kerak ekan. Anglay bilish uchun bizni qalbimizda bir ruhi bir uyg'onish, ruhi bir tiriklik bo'lishi kerak ekan. Mana shu tirikliklarda, mana shu uyg'onishlarda, mana shu odamlardan olganman men aslida. Al-Nazar akani bundan 30 yil oldin qalami o'tkir publitsist yozuvchi el dardida kuyib yongan qalbi uyg'oq fidoyi jurnalist sifatida taniganman. O'sha paytda pishib yetilib qolgan muammolarni, ijtimoiy mavzudagi juda ko'p problemalarni matbuot sahifasiga dadil olib chiqa olgan va maqolalari jamoatchilik tomonidan doimo qizg'in qarshi olingan edi. Bundan tashqari Al-Nazar aka tarixning qorong'i tomonlarini ham yoritish uchun qo'rqmasdan qo'l urganlar va tarixiy mavzudagi kitoblari ham qo'lma-qo'l bo'lib o'qilgan. Yaxshi qalamkash bo'lish uchun albatta yaxshi inson bo'lish kerak. Al-Nazar aka bilan tanishganimda men u kishini yaxshi bir inson, murabbiy va do'st sifatida ham o'zim uchun kashf qilganman. Jamiki insoniy fazilatlar, boshqalarga ibrat bo'ladigan samimiyat, qolaversa jo'shqinlik va soddalik, mehribonlik kabi xislatlar Al-Nazar akada bordir. Al-Nazar aka biror maslahat kerak bo'lsa, tortinmasdan u kishidan so'rab olishimiz ham mumkin. Yaxshi inson haqida qancha gapirsak kam. Hozir dafatan mana shu misralar yuragimda quyilib keldi va siyohi qurmasdan o'qib bermoqchiman. Yaxshi insonlarni ko'rgan oningda chehramiz yorishar bamisli oftob. Gar yaxshi insonlar yursa yoningda qalbingga yo'lamas qayg'u istirob. Yaxshilar bor ekan dunyo bog'ida ezgulik daraxti gullaydi qiyg'os. Qolmasmiz hech qachon g'urbat chohida. Yaxshilar siymosi quyoshga qiyos. Darvoqe, qahramonimiz tabiatan og'ir bosiq, vaznin hamda sermulohaza inson. Yozgan asarlari ham shunga monand albatta. Shunday bo'lishiga qaramasdan, ustoz yodida ham hajviy yo'nalishga moyillikni kuzatish mumkin. Bu jihat ustozning Quvnoq muxbirning sarguzashtlari hamda Latif hangomalar nomli mo'jaz kitobchalari orqali ko'zga tashlanadi. Serqirra adib, mohir publitsist Al-Nazar Egamnazarov bugungi kunda ham ijodiy faoliyatdan to'xtagani yo'q. Bir-biridan qiziqarli asarlar yaratib, xalq dilidagi gaplarni matbuot sahifalariga ko'chirishdek mas'uliyatli vazifani azali e'tiqod va tamoyillari doirasida baholi qudrat ado etib kelmoqda. O'zimni o'chirishchi yozuvchi hisoblayman. Endi nafaqaga chiqqan nafaqaga chiqqandan keyin o'chirib yozish imkoniyatlari susaydi. Sababi o'chirib yozish uchun joylarga borish, odamlar bilan gaplashish kerak. O'chirib fakt adabiyot hisoblanadi. U masalan o'chirda gaplar bir odam atrofida aylanish kerak. U aniq faktlarga tayangan bo'lish kerak. Endi o'chirib yozish imkoniyatlari cheklangandan keyin men hikoyachilikni sirlarini yaxshi egallashga harakat qildim.
ustoz adiblarni hikoyalarini o'qib chiqdim. Endi hikoyada to'qma ko'p bo'ladi. U aniq faktga asoslanmaydi. Lekin Hemingway aytadiki, bu to'qma ham osmondan olinmaydi dedi. Uni yozuvchi qatadir ko'rgan yoki kimdandir eshitgan bo'ladi dedi. Agar shu ulug' yozuvchining shu fikrini hisobga oladigan bo'lsak, o'chirk bilan hikoyaning o'rtasidagi farq kam bo'ladi. Shundan keyin men hayotimda ko'rgan bilganlarim asosida hikoyalar, hajviyalar yoza boshladim. Ularni anchasi matbuotda chiqdi. Shularni jamlab kitob qildim, nashriyotga topshirdim. Shu yil oxirigacha chiqib qolsa kerak shu kitobim. Keyin Alizar aka yana istidodini bir qirrasi ulug' adib Tolstoy ijodini juda yaxshi ko'radi. Butun umr Tolstoyni mutolaa qilib keladilar va Tolstoydan tarjimalar qiladilar. Bu ham masalan yozuvchini o'sha tafakkuri qanchalik kengligini bildiradi. O'sha tarjimalar, keyin Tolstoyni juda yaxshi gaplarini aytib beradi har bir davrada. Alizar aka, men havas qilaman, xotirasi juda mustahkam. Har bir qimmatli gaplarni davralarda o'z bir narsani hikoya qilayotganda bitta misol bilan aytib o'tadilar. Mana bu ziyoli odamni mana qiyofasi. Tezkorlik, jo'shqinlik, g'ayrat va shijoat kabi tushunchalar aslida yoshlikka xos. Yosh ulg'aygach, mana shu xislatlarning yoniga mulohazakorlik, keksalikka xos bo'lgan donolik ham kelib qo'shilsa, ijodkorning yozganlari yanada tiniqlashib ketadi. Ustoz Alinazar Egamnazarovning ayni kundagi ijod mahsulidan bahramand bo'lgan insonlar mana shu jihatni his etishlari turgan gap. Biz u kishiga muvaffaqiyat tilab qolamiz.